Nima bo'ldi o'zi? Tushuntiribroq gapir. Kecha kecha soat 2 da mani pashsha chaqqanda siz qayerda edingiz? Siz mani himoya qila olmadingiz. Siz ojizsiz. Kechirasan, o'sha pashshani sheriklari meni ham nozik joylarimdan chaqib yotuvdi. A biz ham jimgina uxladik. E, nima farqi bor? Siz mani bitta pashshadan himoya qila olmadingiz. Ertaga begonalardan qanaqa himoya qilasiz? Sizni sevgingiz yolg'on ekan. Onasini emsin, pashsha bilan sevgini bir-biriga nima aloqasi bor? Nima qilyapsiz? Pashshani o'ldirmoqchiman. Pashshanimi, manimi? Pashsha orqali seni o'ldirmoqchiman. Nimaga mani? Juda xunuk uxlarkansan. Manmi? Man нежный uxlayman. San нежный emas, neta uxlarkansan. Qanaqa xurraga otishingni ko'rdingmi? Erkaklarday. E, qichamda men malikalarday uxlayman. O malika, kel bugundan boshlab eshikni ochib uxlaymiz. Bizga skвозной kerak ekanda. Hatto nafasim yomon qisyapti. Kamroq bo'kib no'xat yeyish kerak edi-da. E, ha, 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 tinchlikmi? Nima bo'ldi yana? E, pichoq qo'limni kesib oldi. Siz mani вообще sevmas ekansiz. Bitta pichoqdan mani himoya qila olmadingiz. Siz lanjsiz. Men lanch bo'lsam, sen kassoysan. Bitta narsa eplab to'g'ri olmasang, ayb mandami? Keyin pichoq bilan sevgini nima aloqasi bor bir-biriga? Miya tovuq. Man miya tovuq bo'lsam, siz karkidonsiz. O'zicha rashksiz erkak hissiz kesak deyishgan. Nima? Rashk qilishmi? Bo'ldi-da, mana endi rashk qilib ko'rasan. Ho, xotinimdan uzoqroq yur, tushundingmi? Suyuq. Dadasi, bu menga qani? E, ha? Ha, o'zlari-ku pashsha chaqsa ham sevmaysiz deding, pichoq kessa ham sevmaysiz deding, rashk qilmaysiz deding. Man sani bor-ku, endi bumagadan ham rashk qilaman. Bilib qo'y, bu uyda qaytib bumaga turmaydi. Nima?